Qizlarjonlar, sizlarga shimmerli bo'lgan body losyonlarimiz italiklarimizdan olib kelib qo'ydik. Hidlari shunaqangi стойкий si zo'r bo'lgan shimmerli body losyonlarimiz har xil assortimentda bor. Qizlarjonlar bilan sarpoliga ayniqsa olsanglar, shunaqangi zo'r ekan. И блеск ini ko'ringlar sizlar bilan. Mana buni qaranglar, qizlarjonlar, men kameraga yaqinroq olib kelaman, mana. Ko'ryapsizlarmi, qanaqa zo'r yaltirayapti, qizlarjonlar. Ham shunaqa bajarib, shuni yumshoq bo'ladigan narsa ekan, qizlarjonlar. Ham прям hidlarni qaranglar zo'rligini. Endi sizlarga yana bitta zo'r yangilik aytaman. Mana bu shimmerli talk ko'rganmisizlar, qizlarjonlar? Новинка bo'lib keldi bizga bu tovarimiz. Mana bu talkni qaranglar, qizlar. Mana. Как mana pudrani o'zi shunaqangi блеск li, qizlarjonlar. Ay, ochilish qiyin bo'lib ketdi. Mana buni qaranglar. Yaqinroq olib kelib ko'rsataman. Ko'ryapsizlarmi, qanaqa zo'r narsa ekan. Hidlari ham shunaqa приятный, hidlari ham, qizlarjonlar. И mana bu mahsulotimizni ko'ringlar zo'rligini. Mana, qizlarjonlar, bu ham shunaqangi zo'r блеск beryapti. Mana buni qaranglar. Mana, qizlarjonlar. Yaltirashini ko'ryapsizlarmi? Juda ham hidlari ham zo'r ekan, qizlarjon, стойкий si ham zo'r ekan hamma mahsulotlarimizni. Kimga kerak bo'lsa, direktdan yozsanglar, доставка chiqarib beramiz albatta.